Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bo'lajak obunachilar. Bugun biz noto'g'ri fe'llar ro'yxatini ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda fe'llar ikki xilga bo'linadi: to'g'ri va noto'g'ri fe'llar. To'g'ri fe'llarga ed qo'shimchasi orqali yasaladi. Past simple zamonlarda, present zamonlarda bir xil: work, worked; play, played bir xil ketadi. Lekin noto'g'ri fe'llar esa gapning o'zagi butunlay o'zgarib ketadi. Unga hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi, gapning o'zagi o'zgaradi. Bu jadvalni bir qo'shimcha qo'shib yoki boshqa holatda yodlashni iloji yo'q. Jadvaldagi so'zlarni barchasini bir xilda yodlab olish kerak. Va bu yodlashni eng oson yo'li alohida bir guruhlarga ajratib olib yodlash. Noto'g'ri fe'llar ro'yxati birinchi guruh out, out. Ya'ni bu birinchi qatordagi tarjima holati verb, ya'ni fe'lni birinchi o'sha hozirgi zamon shakli verb to. O'tgan zamon past simple deb qo'llaniladigan shakli verb 3, uchinchi shakl sifatdosh o'rnida yoki passiv yoki present zamonlarda qo'llaniladi. Think, o'ylamoq. Think, o'ylamoq. Thought, thought. Bu ikkinchi va uchinchi fe'lning ikkinchi va uchinchi shakllarida bular bir xilda o'zgaradi, ko'rib turganingizdek. Catch, catch, tutmoq, ushlamoq. Caught, caught. Fe'lning ikkinchi va uchinchi shakllari bir xilda ketmoqda, ya'ni O-U-G-H-T qo'shimchasiga o'zgarib ketmoqda. Olib kelmoq, bring, biror bir narsani olib kelmoq. Brought, brought, olib kelmoq. Buy, bought, bought, sotib olmoq. Fight, urushmoq. Fought, fought, urushmoq. Teach, o'rgatmoq. Taught, taught, o'rgatmoq. Qidirmoq, seek, qidirmoq. Sought, sought, qidirmoq. Bu noto'g'ri fe'llar ro'yxatining birinchi guruh fe'llari hisoblanadi. Bularga O-U-G-H-T qo'shimchasini qo'shib, fe'lni ikkinchi va uchinchi shakllarini yasaymiz. Davom etamiz. Endi ikkinchi qismga o'tamiz. T. Orzu qilmoq, dream. Dreamt, dreamt. Ko'rib turganingizdek, bularga t qo'shimchasi qo'shilib, fe'lning ikkinchi va uchinchi shakllari yasalmoqda. Dream, orzu qilmoq. Dreamt, dreamt, orzu qilmoq. Sleep, uxlamoq. Slept, slept, uxlamoq. Saqlamoq, keep, biror bir narsani saqlab. Kept, kept, taqsimlamoq. Deal, dealt, dealt. Mean, ma'no bildirmoq. Meant, meant, ma'no bildirmoq. Tark etmoq, leave, tark etmoq. Left, left, tark etmoq. His qilmoq, feel, felt, felt, his qilmoq. Supurmoq, sweep, sweep, supurmoq. Swept, swept, supurmoq. Ya'ni fe'lni ikkinchi va uchinchi shakllari. Egmoq, bend. Egmoq, bend, bend. Egmoq. Ko'rib turganingizdek, bu so'zlarni yoki bir o'zgarmoqda yoki oxirga t qo'yilmoqda. Misol uchun leave va feel da so'zlar ba'zilari o'zgarib, oxirga t qo'yilyapti. Bularda esa shunday t qo'yilib ketmoqda. Qurmoq, build, qurmoq. Build, build, qurmoq. Land, qarz bermoq. U kimgadir qarz berish. Land, land, qarz bermoq. Lost, yo'qotmoq. Lost, lost, yo'qotgan. Send, jo'natmoq. Send, send, jo'natgan. Spend, sarflamoq, biror bir narsaga vaqtini sarflamoq. Spend, spend, sarflagan.
Üçüncü grup fellerimiz UA'ya özgərişi. Stick, yapıştırmaq. Stack. Kavlamaq. Dig, dug. Yani bunlar sözünü özgərişi. Çakmaq. Sting, stang. Çakmaq. Tebratmaq. Swing, tebratmaq. Swang, tebratmaq. Hang, asıp koymaq. Birobir narsani asıp koymaq. Hang, asıp koymaq. Körüp turganingizdek bularga u bo'lib o'zgaryapti. Davom etamiz. Strike, urmaq. Struck. Bu fe'lning ikkinchi va uchinchi shakllari. Törtüncü grup şekilleri bunlar bir xil bo'ladi. Fe'lni birinci o'zi hozirgi zaman şekli ham, o'tgan zaman şekli ham ve sifatdosh şekli bularni barchasi bir xil bo'ladi. Misol uchun cut, kesib olmoq, qo'limizni yoki nimandir kesib olmoq, cut, kesib olmoq. Bunda hech qanday o'zgarish bo'lmayapti. Hammasida bir xil ketmoqda. İkincisi put, qo'ymoq, biror bir narsani qo'ymoq. Quit, tashlab ketmoq. Bet, garov o'ynamoq. Bet. Ko'rib turganingizdek barcha so'zlarimiz bir xilda ketmoqda. Cost, narx, turmoq. Ya'ni o'sha bir narxdir. Cost, narx. Terlamoq, sweat. Terlamoq, sweat. Terlamoq. Spread, tarqalmoq, yoyilmoq. Spread, tarqalmoq. Ruxsat bermoq, let. Uchala zamonda ham bir xil. Broadcast, teleko'rsatuvlarni uzatish. Broadcast, ko'rsatuvlarni uzatish. Hit, zarba bermoq. Hurt, zarar yetkazmoq. U bu kimga yoki biror narsaga zarar yetkazmoq. Hurt. O'qimoq, read. Bunda talaffuz o'zgardi agar e'tibor bergan bo'lsanglar. So'z shu holatda read ketgan, lekin uni talaffuzi o'zgargan. Misol uchun I read, men o'qidim o'tgan zamonda bo'ladigan bo'lsa I read yozilishi bir xil, lekin talaffuzi boshqa bo'ladi. Set o'rnatmoq, set o'rnatmoq. Shut berkitmoq. Split tilmoq. Burst yorilmoq, biror bir tizda yoki bir bo'g'imlarimizning yorilishi. Fit to'g'ri kelmoq. Ko'rib turganingizdek so'zlarimiz deyarli barchasi bir xil, lekin ba'zi bir so'zlarimiz talaffuzida farq qildi. Read, o'qimoq. Davom etamiz. 5-chi guruhimiz. AU, qo'ng'iroq qilmoq. Ring. Ko'rib turganingizdek so'zlarimizni o'rtasidagi unli harflar o'zgarib, talaffuz ham o'zgarib ketmoqda. Kuylamoq. Sing, sang. Kuylamoq. Çökmoq. Sink, sank. Çökmoq. Drink, drank. İçmoq. Süzmoq. Swim, swam. Süzmoq. Fe'lning ikkinchi shakli, ya'ni o'tgan zamonlarda qo'llaniladigani va sifatdosh yoki present zamonlarda qo'llaniladigani. Boshlamoq. Begin, began. Biror bir narsani boshlash. Yugurmoq. Run. Yugurmoq. Qisqarmoq. Shrink. Qisqarmoq. Sakramoq. Spring. Sakramoq. Sasmoq. Stink. Biror bir narsaning sasishi. 6-chi guruh fe'llarimiz oldingilarga nisbatan farq qiladi va bunda so'zni o'zaklari yetarli darajada o'zgaradi va
bu sözlərini alohida yodlab olsak, keyingi nima deydi holatlar uchun esimizda qolishi yaxshi. Fe'lning asosiy shakllari bu esa o'tgan zamonda qo'llanilishi. 3-chi shakli sifatdosh yoki present zamonlarda. Misol uchun speak, spoke, spoken. Suhbatlashmoq speak, spoke, spoken. Choose, chose, chosen. Tanlamoq. Break, broke, broken. Sindirmoq. Ya'ni sözlerin iloji boricha uchchalasini ketma-ket holatda yodlab ketsak foydaliroq va samaraliroq bo'ladi. Misol uchun choose, chose, chosen. Break, broke, broken. Drive, drove, driven. Yodlashimiz uchun osonroq holatda bo'ladi. Haydamoq. Drive, drove, driven. Driven, haydamoq. Muzlatmoq. Freeze, froze, frozen. Muzlatmoq. Steal, stole, stolen. O'g'irlamoq. Uyg'otmoq. Wake, woke, woken. Uyg'otmoq, uyg'otgan. Yozmoq. Write, wrote, written. Yozmoq. Rise, rose, risen. Ko'tarilmoq, biror bir narsani sekin-asta ko'tarilishi. Write, wrote, written. Minmoq, otga minish. Ride a horse, otga minish. 7-chi guruh fe'llarimiz ham oldingiga sal o'xshashib ketadi. Urmoq, beat, beat, beaten. Urmoq, maydalamoq. Beat, beat, beaten. Biror bir narsani maydalash. Yashirmoq, hide, hid, hidden. Biror bir narsani yashirish. Taqiqlamoq, forbid, forbade, forbidden. Biror bir narsani taqiqlash. Unutmoq, forget, forget, forgotten. Biror bir narsani unutish. Get, got, gotten. Olmoq. Fall, fell, fallen. Qulamoq. Yemoq. Eat, ate, eaten. Eslatib o'tamiz, bu fe'lning asosiy shakli bu o'tgan zamonlarda past, ya'ni o'tgan zamonlarda qo'llaniladi. Bu sifatdosh yoki passiv present zamonlarda qo'llaniladi. Shake, qaltiramoq, shook, shaken. Shake hands, qo'limizni qaltiratish yoki silkitib qo'yish. Shake, shook, shaken, qaltiramoq. Take, took, taken, olmoq, biror bir narsani olmoq. 8-chi guruh became, become, bo'lmoq. Become, became, become. Ko'rib turganingizdek, 1-chi va 3-chi shakli bir xil, o'tgan zamonda became ga o'zgarmoqda. Shuningdek, come, came, come. Keldi, kelgan. I come, men kelaman. I came, men kelganman. Agar present yoki passivda qo'llamoqchi bo'lsak, yana come holatida qo'llaymiz. 9-chi guruh fe'llari blow, blue, blown. Esmoq, puflamoq, chizmoq, draw, drew, drawn. Biror bir rasm chizish. Fly, flew, flown. Uchmoq, o'smoq, grow, grew, grown. O'smoq. Bilmoq, now, new, noun. Bilmoq. Otmoq, throw, through, thrown. Biror bir narsani otish kimgadir. Ko'rsatmoq, show, showed, shown. Ko'rsatmoq, tikmoq, sew, sewed, sewed yoki sewn. Biror bir narsani tikish. 10-chi guruh noto'g'ri fe'llari. Boqmoq, feed, fed, fed. Bu boqmoq nazar tashlash ma'nosida emas, oziqlantirmoq ma'nosida. Feed hech qanaqa bir qarash boshqa ma'noda emas, oziqlantirish. Feed, fed, fed, oziqlantirish. Topmoq, find, found, found. Ko'rib turganingizdek, so'zlarimiz o'zgarmoqda. Ega bo'lmoq, have, had, had. Biror bir narsaga ega bo'lish. Eshitmoq, hi, he, hurt, hurt. Eshitmoq. Ushlamoq, biror bir narsani ushlab turmoq. Hold, held, held. Ushlab turmoq. Qo'ymoq, joylamoq. Lay, laid, laid. Joylamoq. Olib bormoq, biror bir narsani olib bormoq yoki yetaklamoq. Lead,
Led, led. Olib bormoq. Yoqmoq. Light, lit, lit. Biror bir narsa misol uchun chiroqni yoqmoq. Qilmoq. Make, made, made. Qilmoq, yasamoq misol uchun varak yasamoq. Shunga o'xshash misollar. Make, made, made. Oddiygina hammamiz biladigan made in China. Uchrashmoq. Meet, met, met. U bu kim bilandir qayerdadir uchrash. Meet, met, met. To'lamoq. Pay, paid, paid. To'lamoq. Gapirmoq. I say, said, said. Gapirmoq. Sotmoq. Sell, sold, sold. Sotmoq, sotilgan, sotilgan. Nur sochmoq. Shine, shone, shone. Nur sochmoq. Olib tashlamoq. Shoot, shot, shot. Olib tashlamoq. O'tirmoq. Sit, sat, sat. O'tirmoq. Turmoq. Stand, stood, stood. Aytib bermoq. Tell, told, told. Biror bir narsani aytib bermoq. Tushunmoq. Understand, understood, understood. Tushunmoq. Yutmoq. Win, won, won. Yutmoq. 11-chi guruh noto'g'ri fe'llari. Bo'lmoq. Be, was, were, been. Qilmoq. Do, did, done. Bormoq. Go, went, gone. Fe'lning asosiy shakli past simple o'tgan zamon va present passive sifatdosh shakllari. Ko'rmoq. See, saw, seen. Ko'rmoq. Yotmoq. Lie, lay, lain. Yotmoq. Va noto'g'ri fe'llarning 12-chi guruhi. Kechirmoq. Forgive, forgave, forgiven. Kechirmoq. Bermoq. Give, gave, given. Biror bir narsani bermoq. 13-chi guruh fe'llariga ham yetib keldik. So'kinmoq, qasam ichmoq. Swear. Swear, sworn. So'kinmoq, qasam ichmoq. Yirtmoq. Tear, tore, torn. Biror bir kiyimni yirtmoq. Kiyib yurmoq. Wear, wore, worn. Kiyib yurmoq. Bu fe'llarni asosiy shakli, ya'ni to'li shakli, o'tgan zamon, past zamonlardagi shakli va sifatdosh present zamonlardagi shakllari. Xudo xolasa bularni iloji boricha alohida shunday holatda screenshot qilib guruhlarga ajratib yodlab olsanglar tezroq va samaraliroq bo'ladi. Xudo xohlasa so'zlarimizni bitta-bitta emas, uchalasini ketma-ket yodlashinglarni tavsiya qilaman. Ya'ni spend, sent, sent yoki spend sarflamoq, spend, spent. So'zni bittagina spend, spend emas, spend, spent, spent sarflamoq. Send, sent, sent jo'natmoq. Xuddi shunday holatda yodlab ketganinglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Va bu fe'llarni yodlaganingizdan so'ng grammatikani boshqa mavzularga o'ta olasiz. Bu bilan o'tgan zamon yoki present zamonlar, passiv zamonlar yoki sifatdosh mavzulari anchagina qiyin bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha bu fe'llarni tezroq va iloji boricha esdan chiqmaydigan holatda yodlashingizni maslahat beraman. Shunday holatda screenshot qilib, kerakli vaqtda yodlab olsanglar, xudo xohlasa samarali va foydali bo'ladi degan umiddaman. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mavzular yuzasidan yoki bir tushunmagan holatlar bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.